Rustam, assalomu alaykum. Chempionat Assalomu Aziya alaykum. saytiga xush kelibsiz. Rahmat. Demak, savollarni boshlayveramiz. Dastlabki savol, o'z-o'zidan deyarli bir yil davomida Janubiy Koreyada faoliyat olib boryapsiz. Mana shu bir yillik, deyarli bir yillik faoliyat Rustam Ashurmatovni qanchalik o'zgartirdi? Ham futbolchi, ham inson sifatida. Endi legioner bo'lish har bir futbolchi orzu qiladi o'zi aslida. Shu legioner bo'lish menga ham nasib qildi va shu Koreyaning Gwangju jamoasiga borib qo'shildim. Nima desam bo'ladi? Endi odam sifatida balkim ko'p narsa o'zgarmagandir, lekin futbolchi sifatida misol uchun o'zimga kerak bo'lgan ba'zi bir narsalarni o'rgandim. Misol uchun O'zbekistonda ba'zi bir narsalar bo'lmasligi mumkin yoki o'rgana olmagan narsalarni u yoqqa borib ko'rib, o'rganib, o'zimga yarasha tajriba oldim deya olaman. Bunda kimlar yordam berdi sizga masalan? Borishim bilan jamoa juda ham ahil, hozir jamoamiz birinchi o'rinda. Juda ham ahil murabbiylar o'zi ham yaqin o'tmishda futbolchi bo'lishgan barchalari, darvozabon murabbiy, yordamchi barchalari shu yaqin o'tmishda Koreya terma jamoalarida ham o'ynashgan. Shuning uchun futbolchilarni juda ham yaxshi tushunishadi. Jamoaga moslashish unchalik qiyin bo'lmadi. Futbolchilarimiz ham juda ham ahil va shuni hisobiga har tomonlama menga oson bo'ldi deya olaman. Bunyodkordan Guanjoga o'tdingiz. Ikkala klubni taqqoslay olasizmi? Endi Bunyodkor O'zbekistonning eng oldi jamoalaridan. Guangzhou esa hozirda quyi ligada ishtirok etadi. Lekin imkoniyatlarini kelib chiqadigan bo'lsak, Bunyodkorda ham juda ham ko'p imkoniyatlar bor. Misol uchun sharoitlarni ham aytishimiz mumkin. Bunyodkordagi sharoit Osiyodagi eng yaxshi sharoitlardan biri. Shuning uchun sharoitlarga keladigan bo'lsak, Bunyodkor past yoki baland deya olmayman, teng desak ham bo'ladi, lekin futbolga e'tibor, futbolga bo'lgan qarash, adashmasam, Koreya futbolidagi Gwangju jamoasida yaxshiroq. Shu Koreyada sizni aynan mashg'ulotlar maydonidami yoki o'yinlar davomidami nima sizni ko'p hayron qoldirdi borganingizda? O'zbekistonda bu narsa umuman yo'q masalan. Endi bitta narsani aytib o'tishim mumkin, mashg'ulotlardan oldin O'zbekistonda deyarli yo'q. Bo'lishi mumkin ikkita uchta futbolchi o'zini ustida misol uchun ishlayman deb trenajyor zaliga kirishi mumkin. Lekin Koreyada bizni именно bizni jamoamizda 60-70% futbolchi mashg'ulotlardan oldin, yarim soat 40 minut oldin trenajyor zaliga kirib o'z ustida shug'ullanadi. Shu meni eng ko'p hayron qoldirgan narsa. Shu sababli ham Usmon Ashurmatov mana bir yil davomida deyarli endi maydonda ko'rinmadi O'zbekistonda. O'sha kechagi o'yinda kelgan jurnalistlar ko'pchiliklar Rustam Ashurmatov ancha baquvvatlashib ketibdi degan, balki shu sababli. Balki bo'lishi mumkin. O'zim ham Koreya futbolchilariga o'xshab, misol uchun ulardan kam bo'lmaslik uchun harakat qilib, legioner futbolchi baribir Messi futbolchidan yaxshiroq bo'lishga intilish kerak, yaxshiroq bo'lish kerak ham. Mana shuning uchun ulardan kam mashg'ulotlar o'tkazmayapman va harakat qilyapman ulardan ham yaxshiroq bo'lishga. Balki men baquvvatlashib ketish balkim noto'g'ri gapdiru, lekin o'zim ustimda har doim formamni saqlab turish uchun mashg'ulotlar o'tkazyapman. Shu jismonan kuchli, baquvvat bo'lish uchun taom ham asosiy rol o'ynaydida. Janubiy Koreyada qanaqa, nimalar bilan, balki o'zbek oshxonalari bordir? Albatta, o'zbek oshxonalari ham bor, lekin u yerga har doim ham borish nasib etavermaydi. Sababi o'zbek oshxonalari eng yaqini manga yarim soat 40 minutlik yo'l, shuning uchun ham har doim borish nasib qilmaydi. Lekin ovqatlardan doim Koreyada muammo bo'lgan, nafaqat menda, balki boshqa o'zbek futbolchilarida ham. Uyda harakat qilaman ba'zida taomlar tayyorlashga, lekin eng katta muammo Koreyada taomlar. Aynan sizga balki qaysidir taomlar yoqqandir, manzur kelar. Nimalar masalan iste'mol qilasiz ko'proq ularni taomlardan? To'g'risini aytsam, u yerda faqat guruch ko'proq yeyman, boshqa ovqatlariga uncha e'tibor ham qaratmayman, sababi ularda ko'p ovqatlariga, deyarli barcha ovqatlariga cho'chqa go'shtidan ham qo'shiladi, halol emas. Shuning uchun ham ko'proq shu guruchdan boshqa deyarli boshqa ovqatini yemaslikka harakat qilaman. Ba'zida spagetti ovqatlar legioner futbolchilarga tayyorlab berishadi, shularni iste'mol qilaman. Murabbiy Janubiy koreyalik, adashmasam, til borasida qanaqa, birinchi kundan qanaqa bo'ldi? Ozgina inglizcha bilishingizni bilamiz, lekin baribir har safar ham
mashg'ulot maydonida yoki o'yin paytida ham qanaqa ko'rsatmalarni qanaqa tilda beradi? Jamoamizda tarjimon bor legionerlarga alohida. Jamoamizda 4 ta legioner bor, bitta tarjimon bor, 3 ta braziliyalik futbolchi va bitta men. Shularga bitta tarjimon, u tarjimonimiz ham portugalcha ham inglizcha biladi. Shunga murabbiylarni gaplarini har bittasini so'zma-so'z tarjima qilib bera oladi. Biz ham harakat qilamiz ularni e'tiborga olib, mashg'ulotlar paytida, o'yinlar paytida harakat qilamiz, tushunib, to'g'ri bajarishga. Demak, o'yin paytida murabbiy bilan tarjima albatta yonma-yon turadi. Endi balki bir savol sizga noto'g'ri berilayotgandir. Ektor Kuper to'g'ri sizni chaqirmadi deyarli umuman terma jamoaga. Uni baribir O'zbekiston terma jamoasi barchamizniki. Kuzatganingiz aniq. Ektor Kuper o'yin uslubi haqida qanaqa fikrdasiz? Endi har birta murabbiyning o'z uslubi bor. Birinchidan u chet ellik bo'ladimi yoki o'zbek murabbiy bo'ladimi, o'yinini o'z uslubi bo'ladi. Shuning uchun birinchidan meni chaqirmaganidan xafa emasman. To'g'ri kutgandim chaqirishini qachondir baribir, lekin chaqirmaganidan ham xafa emasman, chunki o'zini qarashi bor, kimdir yoqadi, kimdir yoqmaydi. Shuning uchun ham bu to'g'ri normal holat deb bilaman. O'yin uslubiga keladigan bo'lsak, Ektor Kuper bilan ishlamadim, mashg'ulotlarda o'tkazmadim. Aniq bir fikr bildirishim qiyin-ku, lekin barcha futbolchilar, murabbiylar aytganidek himoyaviy o'yinni targ'ib qildilar, lekin bizni futbolga to'g'ri kelmadi. Men ham shu fikrdaman. Tushunarli. Intervyulardan birida Aziz Haydarov shu Rustam Ashurmatov Janubiy Koreyaga ketishdan avval bir qator shaxsiy muammolar bor deb aytib o'tdilar-da. O'sha sababli ham o'sha Jakartadagi Osiyo o'yinlarida uni o'yini chiqmadi dedilar. Shu haqda nima muammo bo'lganda? Endi bu muammo bilmadim Aziz aka qanday muammolarni aytganlar, lekin har bir oilada, har bir futbolchida o'ziga yarasha muammo bo'ladi, lekin u Jakartadagi o'yinlarga bog'liq emas. Jakartada ham faqatgina o'yinim chiqmadi deb ayta olmayman, sababi faqatgina bir o'yinda bitta momentda xato bo'lgan xolos. Boshqa o'yinlarda, boshqa epizodlarda misol uchun yomon o'ynaganman deb o'zimni ayta olmayman, lekin faqatgina shu Koreya bilan o'yinda bittagina xato qimmatga tushdi xolos deb hisoblayman. O'sha natijaga natija sabab bo'lgani uchun ko'pchilik hisob qoldi. Xuddi shunday. Endi ko'pchilik bergan savolni o'sha yoshlikda mana tog'ingiz Baxtiyor Ashurmatov futbolchi. Siz o'sha yoshlikda Rustam Ashurmatov masalan futbolga kirib kelish davrida qiyinchiliklar ko'rganmi? Endi to'g'ri, ko'pchilik qiyinchilik ko'rgan futbolchi bo'lishgacha, lekin menda unaqa ham ko'p qiyinchilik bo'lmagan, men ochig'ini aytaman. Tog'am har doim qo'llab-quvvatlab turganlar, misol uchun Qo'qon jamoasida o'ynab yurganimda ham futbol butsilarini boshqa futbolchilarda bo'lmasa ham menda bo'lardi. Tog'am chet ellarga borganlarida yoki mana Toshkentdan poytaxtdan Qo'qonga olib borib berardilar. Bu narsalardan, formalardan hech qachon muammo bo'lmagan. Shuning uchun ham juda qiyinchilik ko'rganman deb ayta olmayman. Lekin doim shu nima deydi, cho'qqiga chiqishga, professional futbolchi bo'lish uchun doim bor kuchim bilan harakat qilib, bu narsani ko'proq bobom ham xohlaganlar, shu tog'amga o'xshab meni ham futbolchi bo'lishim, nafaqat meni, boshqa nevaralarni ham xohlaganlar, lekin faqatgina men bilan akam hozirda professional futbol bilan shug'ullanyaptilar. Ustam, balki bu savol endi sizga og'ir botar, lekin siz bilan ancha yaqin bo'lganimiz uchun haddim siqqan holatda beraman. Dadangiz haqida deyarli umuman matbuotda gapirmagansiz-da. Nima bo'lgan voqea, to'g'risi shaxsan men ham bilmayman. Endi bu haqida matbuotda aytsam o'zi aslida noto'g'ri, lekin nima desam bo'ladi. Dadam 2 oy, adashmasam 2 oyligimda olamdan o'tganlar. Shuning uchun ham matbuotlarda yoki qaysidir bir joyda dadam haqlarida gapirish noo'rin deb hisoblayman. Rahmat. Endi Janubiy Koreyaga borganda mana terma jamoada har bitta futbolchini o'zining laqabi borda. Sizga ham qanaqadir chaqirish, qanaqa qilib chaqirishadi futbolchilar sizga? Yo'q, Bunyodkorda yoki mana terma jamoada chaqirishganidek, bu yoqda ham Rustik nomini olganman. Ba'zida Koreya futbolchilari R harfini aytishga qiynalishgani uchun ba'zida L-ni yoki xani ishlatib aytishadi, lekin lustik, xustik, rustik shu aralash
o'xshab ketadi shu o'zbek futbolchilari chaqirishganda. Yana bir shu savol, futbolchilar masalan Janubiy Koreyali, Yaponiyali deyarli barcha futbolchi men uchun bir xilda. Siz qanaqa ajratgansiz? Boshida qiyinchilik bo'lgandir. Albatta, men ham Koreyaga bormasdan oldin, misol uchun Yaponiya yoki Xitoy, Koreya insonlarini qarab turib ajratish qiyin deb o'ylardim, iloji yo'q deb o'ylardim, lekin borgandan so'ng, qanchadir vaqt o'sha yerda yashab, mashg'ulotlar o'tkazgandan so'ng buni farqlashni boshlar ekansiz, lekin bu nima yo'l bilan yoki nima sabab bilan bilmaysiz, lekin ko'zingiz o'rganib, mana shu inson koreyalik yoki mana shu inson yaponiyalik deb aytish mumkin bo'lar ekan. Hozir legionerga aylandingiz, Koreya birinchi ligasida o'ynaysiz. Katta ehtimol bilan Xudo xohlasa Oliy ligaga chiqasiz. Xudo xohlasa. Shurmatovning eng katta orzusi qaysi chempionatda o'ynash? Endi albatta har bir futbolchi o'zini eng kuchli jamoalarda o'ynashni xohlaydi. Men ham shu Yevropa jamoalarida, top 5 lik jamoalarida o'ynash albatta orzu qilaman. Baribir qaysidir liga sizga mosdek o'zingiz uchun, masalan, shu Azg'anitdan so'rasang, Angliya Premier Ligasida Sharof Muhiddinov Ispaniyada, chunki Barselonaga muxlisdir. Siz uchun qaysi o'zingiz uchun mos deb hisoblaysiz, masalan, shu top 5? Endi bu narsa haqida imminda menga mos keladigan jamoa yoki chempionat haqida o'ylab ko'rmaganman. Lekin shu top 5 likdagi jamoalar, eng yaxshi jamoalarda o'ynashni doim orzu qilganman. O'zim Real muxlisiman. Qaysi o'zingizni ampulingizni qaysi futbolchiga Serxio Ramos? Serxio Ramos albatta. Anchadan beri Serxio Ramos o'yinlarini kuzataman. Lekin o'sha faqatgina finalda gol urgansiz, kam gol urasiz. Sabab nima? Hali Serxio Ramos ko'p o'rganmadingizmi? Ya, endi albatta Serxio Ramos o'yinlarini doim kuzatib boraman, lekin endi har bir futbolchida o'ziga yarasha iste'dod bo'ladi deysizmi? Balki menda ko'p gol urishga iste'dod yo'qdir, lekin harakat qilaman doim burchak to'plarda borishda, standart vaziyatlarda borib, shu jamoamga yordam berishga, gollar urishga harakat qilaman, lekin ba'zida o'xshaydi, ba'zida o'xshamaydi. Lekin O'zbekiston uchun eng muhim gollardan birini urib qo'ydingiz. Xudoga shukr.